uch oydirki dunyo g'azodagi dahshat manzaralarni kuzatib kelyapti ko'p sondagi falastinliklar o'ldirildilar yoki ko'chirildilar ulkan vayronagarchilik janubiy afrika bu qatlaom isbot dalili deydi isroil bu g'azablantiradigan ayblov deydi 1948 ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yilgi konvensiyaga ko'ra genosid bu milliy etnik irqiy yoki diniy guruhni to'liq yoki qisman yo'q qilish niyati bilan sodir etilgan jinoyatdir bu jinoyatni isroil g'azoda sodir etyapti deydi janubiy afrika raqamlarga qarang isroil yigirma uch mingdan ortiq falastinlikni o'ldirdi uch yuz mingdan ortiq bino vayron etildi yoki shikastlandi sakson besh foiz aholi yashash joyidan ko'chirildi g'azoda biror joy xavfsiz emas biz isroil o'ldirgan odamlar sonini ko'rdik biroq ular faqat o'ldirilgani yaralangani yo'q ular butun infratuzilmani vayron etdilar va g'azoni yashashga yaroqsiz joyga aylantirdilar xo'sh <Gazada b -2> isroilning maqsadi nima degan savol <gazada> bor mana isroil siyosatchilari 7 oktyabrdan keyin nima dedilar isroil prezidenti u yerdagi butun millat javobgar milliy xavfsizlik vaziri ularning hammasi terrorchi va yo'q qilinishlari lozim va parlament raisi muovini bizning hammamizning yagona umumiy maqsadimiz bor g'azo bo'lgasini yer yuzidan supurib tashlash lekin bularning birortasi genotsid isboti bo'lishi mumkinmi mü? qarang bu urush jinoyati emas genotsid yoki qatlomni isbotlash haddan ziyod mushkul bunga reja dalili yoki niyati boshqaligini rad etolmaydigan isbot dalillar kerak isroil aytadiki hamasning 7 oktyabrdagi dahshatli hujumlardan keyin o'zini mudofaa qilyapti chora ko'rishdan boshqa tanlovi yo'q hamon qarori qat'iy isroil hoynahoy buni harbiy amaliyot bilan tushuntiradi ular hatto qonundan chetga chiqib bo'lsa ham harbiy kampaniyasini davom ettiradi bu yerda mantiq harbiy amaliyotdan kelib chiqmoqda qatlov mantig'idan emas mahkama yakuniy hukm chiqarishiga bir necha yil ketishi mumkin biroq janubiy afrika ishining vazni bor deb ko'rilsa u isroil harbiy amaliyotini jilovlashdek vaqtincha yengillikka yetaklashi mumkin isroil albatta mahkama qarorini rad etishi mumkin biroq bmt huquqiy idorasi chaqirig'i bosimni kuchaytiradi bu isroilni g'azoda boshqacha yo'l tutishga majburlashi mumkin